Yana bir bor barchaga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bu tomonda Norin avtomashina bozorida Damas qatoriga ham o'tdik. Bugungi sanamiz 4-iyul hafta kuniga payshanba. Do'stlar, mana Damaslarimizni ko'rib turibsizlar. Har xillardan chiqqan videoni tuzmatdan diqqatni tomosha qilib tursanglar, hozir iloji boricha arzonidan variantga, yangilaridan va mudayroqlardan ham chiroyli qilib egalari ruxsat berganini qo'ldan kelgancha obzor qilib ko'rsatib o'tamiz. Video yoqsa like bosib, kanalga mehmonlar, mana shu podpisatsiya tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlar mumkin. Do'stlar, sizlarda ham sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Online YouTube, Telegram, Instagram, TikTok kanallarimizga reklama qilib beryapmiz. Juda ko'pchilik bozorga olib kelmasdan uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. Telegram kanali ham ochdik. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Oybek o'z tashrifchisida avtoelantrlar chiqadi Telegramda yoki bo'lmasa mana ekran pastida ham turibdi. Xo'sh, mana shu bozorda sotilgan avtomobillarimizni Telegram kanalimizga qo'yib boryapmiz. Bugungi kunda sotilgan mashinalarni narx-navolarini ham batafsil Telegram kanalimizda kuzatib borishlar mumkin. Birinchi bo'lib Telegram kanalimizga joylaymiz. Xo'p, ketdik do'stlar. Bo'lmasa boshlayveramiz. Birinchi bo'lib Damasimizdan boshladik. Mana shu Malochnik 2000 nechi edi? 6. 6-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar. Mashinamizda kamchilik yo'qmi aka? Yo'q, kamchilik yo'q. Motor, korobka, qadovoy. Bizda ozgina ishi bor. Korobkada ozgina. Bu 60-70 ta ozgina ovozi. Ovozi bor. Xo'p. Damasga tekkan. Kraskasicha qanaqa aka? Kraskasi ETB-ni olma, almashgan detali yo'q, hammasi o'zining. Endi kraskasi bor. Nechi foiz deymiz? 50% atrofida kraskasi bor. Xo'p, yurgani qancha buni aka? Yo'q. O'zgarib ketganmi? Bo'ldi. Xo'p, hadoylari ham yaxshi aka. Hadoylari ham yaxshi holatda deb ma'lumot berishyapti. Do'stlar, balon, kalpaklarimiz mana ko'ringlar. Kuzovda. Xo'p, mana salonlari holati ko'rib turibsizlar, yaxshi. Xo'p, tonirovkalar bo'pti. Orqa balonlarimiz hozircha yurib tursak bo'laveradi, qishiga bitta almashtirib olamiz ekan. Xo'p, ortidan ko'rinishi gazi bor a? Metan gazlarigacha qo'yilgan o'rtoqlar mana mashinamizni. Ha, benzin gazga yuradi. Xo'p, mana shu kapotda ham icha bor shikla. Mana shu orqada icha bo'lgan ekan. Xo'p, kuzovda ozgina ishi bor ekan. Xo'p, nech pul deyapsiz aka mashinani? 3400 narx aytyapmiz. 3400 dollar kami bor. Kami yo'q. Qancha qilib beramiz aka? Naq oxiri taqalgan narxi 1 so'm ham kami yo'g'ini aytingchi. 8 ga beraveramiz. Oxir a? Bo'ldi. O'rtoqlar, mana 2800 dollarga 2006 Damasimiz sotiladi. Naq puli borlar desa, mana aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer. Telefon nomer 90li. 90li. 797 7505 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaversa, hujjatlardan muammo kamchilik yo'q, manzil qayerda aka? Navoiy Axs ko'chada. Bo'ldi aka, xudo xolasa telefon qilishadi, o'sha gap, shu gap. 2800 oxiri taqalgan. Ya barakasiga o'tib berasizmi obuna sizlarga? Bo'ldi. Aka, o'zingizni bilsin. Ha, 2700 ga bermadingiz. 2800 bo'lsa berib yuboringlar. Bo'ldi, gap yo'q. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'sh, do'stlar, ketdik biz navbatdagi endi mana bu tomonda. Yili yangiroq avtomobillarimiz. Aka, sizdanmi? Necha yil? 2012-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar navbatdagi Damaslarimizni ko'rsatib o'tamiz. Kraska yurgani. Xo'p, qolgan joyi radnoy. Qancha yurdi? Kilometrdan kichkinagina bir qarich petnos bor. Ovonida, ha, bo'ldi, ko'rinib turibdi. Qancha yurdi? 375000. 375000 yo'lgan. Motor, korobka, xadovoy, mos. Ovoz bormi? Yo'q, ovoz yo'q. Sal bo'lsa ham. Yo'q, umuman. Xo'p, bo'ldi. Qani bitta salonlarini bir ko'rib chiqamiz. Mana shu yerda ozgina borishib, qolgan joyi radni holatda ekan avtomobilimiz. Salonlari mana ko'rishingiz mumkin. Salon holatlari, tonirovkalari bo'lgan. Xo'p, mana metan gazlarimiz, orqa balonlarimiz, ortidan ko'rinishi do'stlar mana. Sidenalarimiz hamma yog'i yaxshi holatda ekan. Mana shu yerda ham ozgina mana rektovkamiz bor, petno. Aka, nech pul deyapsiz? 5300 deymiz aka. 5300 dollar kam bor. Naqqa. Nechi pul atrofida bitadi? 48 dollar ketibsa yursin beramiz. 4800 naq qilishni bermadingiz. Qancha qo'shsa beramiz. Toppa to'r ekanda aka. 5 bo'lsa beraveramiz. O'rtoqlar, hujjatda muammo kamchilik yo'q. Generalni ham aformont ham bo'laveradi deyishyapti. Xo'p, faqat naqd. Variant ham bormi buning? Chunki puli borgan. Faqat naqd.
Telefon raqam 95li 114 10 00 raqamiga tursa murojaat qila olasiz. Aka bozoringiz bo'lsa salomat bo'linglar. Xo'p, do'stlar, ketdik biz navbatdagi avtomobillarimizga o'tib boramiz. Akalar, hormanglar, kimdan ekan bu sizlardan? Balda. Ko'rsak bo'laradimi aka? Nechinchi yil bu? 2007. Qancha yurda? 2007 o'rtoqlar 700 ming atrofida yo'l yurgan kraskasi. Kapalagida. Qolgan joyi radnoymi? Xo'p, bo'ldi. Motor karavatga qadar emas. Mosovoz bormi? Ozmos bor, ha? Bo'ldi. Xo'p. Do'stlar, mana ko'ringlarchi. Balonlari, qisqacha mana salonlarni ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana salon holatlarini ham qisqacha ko'rsatib o'tamiz do'stlar mana. Xo'sh. Tonirovka bo'lgan. Gazlari ham bor ekan do'stlar. Mana. Hop, orqadan ko'rinishi. Bu tomonlarda petni rektovka menimcha yo'q, ko'zim tushmayapti. Mana shu yerda mozgina bor ekan. Aka nech? Aka nech pul deyapsiz? 5000. Kami bor? Faqat naqdmi? Faqat naqdmi? Yo, variantga ham bormi? Faqat naqd. Qancha atrofda bitadi aka? Naqd puli bor, bittada sanashga. 4000 oshiq. 4 bilan 4.5 orasi bitadimi? Naqd puli borga? Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 88 kodi bilan 571 04 82. Shu nomerlarga do'stlar mana murojaat qilaverasizlar. Aka gap yo'q. Xo'p, bo'ldi. Qani nechinchi yil aka? 15 o'rtoqlar mana. Xo'p, qancha yurdi? 226 ming yurilgan kraska. Kraska aka, ikkita relis pastda bor. Xo'p, bo'ldi. Chiriganiga qilinganmi? Yashilinganiga. Shilinganiga qilingan. Xo'p, bo'ldi. Motor karobka xadoy mos. Umumayib kamchilik yo'q. Xadoylar ham yaxshi. Olib borib, minik ko'rib olaverar. Mos ovoz yo'qmi? Sal bo'lsa ham. Sal bo'lsa ham yo'q, ha? Bo'ldi. Do'stlar, mana ko'ringlarchi avtomobilimizni. Xo'p, chiroyli kalpaklar balonlarigacha qo'yib qo'yishibdi. Mana do'stlar, tonirovkalar bo'pti mana. Xo'p, ortidan mana bitta ko'rsatib qo'yamiz. Xo'sh. Voy, mana shu qo'shiq yoqmayapti-da bizga. Aka, nech pul deyapsiz buni? Aka, 5.5 mingdan o'tib beramiz aka. 5.5 mingdan o'tib beramiz. Qancha qilib beramiz aka? Naqd bittada sanaganga. 5200 beramiz aka. Ye. 5 dan tushib bermaysizmi? 50 bitdan ko'rib qo'ydi-da. Ha, 5100 bo'ldi uje. Ha, bo'ldi, bermadik. Shu bermaganingizni berasizmi obunachilarga? Aka, yo, 5200 beramiz aka. Oxiri-ya? Ha. Barakasiga o'tib berasiz, hech bo'lmasa. O'tib beraman aka. Sizning nomingizdan chiqsa o'tib beraman aka. Barakasiga o'tib berishadi o'rtoqlar. Telefon raqam 93lik. 408 408 73 73 73. 73. Xulozroqlagachi. Nima deysiz? Pul ozroqlarga. Pul ozroq kelishamiz aka, bir oyga nasiyaga kelishaveramiz. Ha, bir oyga yetmay qolganini kelishaveramiz. Bo'ldi, aka, bozoringiz bo'lsin, dog'lasi telefon qilishadi. Xo'sh, ketdik biz do'stlar navbatdagi. Damaslarimizga o'tib boraveramiz. Tak, necha? 21 ni ko'raylikchi. Xo'sh, amaki bormaysiz sizdanmi? Sizlardanmi? Xo'p, ketdik. Qancha borligini bilish kerak endi hozir. Nima bo'lyapti? Savdo bo'lyaptimi deyman, hormang. Charchamay. Yo, bora olmadik ammo. Ish chiqib qoldi-da. Xudo xolasa. Olib qo'yamiz, qani? Nechchi edi buninglar? 6 16. Changan o'rtoqlar mana bu tomonda changanimiz kelib qoldi akalarimizdan. Motor 69 salimidi? 69 sal. Mashina deb kamchilik yo'q, ha? Motor rasvati yo'q. Xo'p, bortimiz tent bortiga ruxsati bormi? Bor, bor, ha. Bor. Xo'p, o'rtoqlar, ramalar butun, ha? O'rtoqlar mana bu tomonda. Xo'p, gazimiz nechta? 80 tami? Gazi 80 talik. 80 talik. Hop, kraska? Kraska yo'q. Toza. Bu holatda turibdi. Nech pul? 8000. Ha? 8000. Kam bor? Ha, kam bor yurgani 82000. 82000? 100. Ha, 182000. Bo'ldi. Qancha atrofda bitadi naqqa?
Kilishtir veremiz, telefon kılışıyoruz. Umurumuz ait ya hocam. Umurumuz ait mi? 90 törlük. 90 törlük. 298. 05. 55 ha? Bo'ldi. Shuni bilarga do'stlar aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Changan so'raganlarga. Gap yo'q. Aka bozorni bersin salomat bo'ling. Hop. Nima bo'l? Savdo pishmadimi? Yo'q, savdo pishmadi, o'rtoqlar. Ketdik biz. Mana bu tomonga o'tib boraman. Oho, damas qaranglar, ko'pligini. Qaysi birini ko'ray? Men 20 ni ko'raylikmi? 20, o'rtoqlar 2000 yevro olgan tozasidan. Akasidami? Akasidami? Ko'rsak bo'laveradi. Ko'rsak bo'laveradimi? Nech pul deyapsizlar? Xo'p, bo'ldi. Xullas, akamiz hozir telefonda band ekanlar, ungacha biodayni ko'rib turaman. Aka sizlardami? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechinchi yil bu? 17. Qancha yurdi? 17 98 ming yurgan kraska toza. Ana bo'lmasa o'rtoqlar, mana kraska tozasidan ko'rsatib o'tamiz. 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, bo'ldi. Lelo'ning ko'rik chexollarimiz bor ekan-a? Motor zo'r, ha? Ovoz yo'q, ha? Gaz ham o'rnagan. Shunka ham bo'lgan. U ana o'rtoqlar shunkalarigacha bo'lgan ekan. Ko'rmayman, mana taglarigacha bo'lgan ekan shunka. Pollarigacha, eshiklar u tom ham bo'lganmi aka? Yo'q, tom bo'lmagan. Tom bo'lmagan. Tomdan pasi polni shunka bo'lgan. Xo'p, pollarigacha. Xo'p, nech milyapsizlar aka buni? 6800 dollar kami bor. Qancha atrofda bitadi aka? 6050 dollar berishyapti. Bermadingiz. Qo'ssa beramizmi? Ha shuni 100 qilib bersak berdimi? Ketdimi? Cha qo'ysadi yana. Bo'l. Ishonchlikda aka, taklifdan muammo yo'q. Muammosi yo'q. Hozirchi xol ishlari to'liq tayyor aka. Xohlagan ustasini olib kelib tekshirib, ko'rib, yo'qsa keyin birini berishaverar. Faqat naqdmi aka? Yo'q bormi? Bu qolganini 10-15 kunga qo'yib beramiz. Yo'l qo'yib beramiz-a. Bo'l. Telefon raqamingiz 99lik 229 67 08 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaverasizlar. Aka bozorni bersin. Balonlar pastda yangi ekan-a. Xo'p, bo'ldi aka. Bozorni bersin, salomat bo'ling. Gap yo'q, zo'r. Mana do'stlar. Tamasimiz lekin istaral ekan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'sh, do'stlar, ketdik. Tak, navbatdagi Damas, sizlarmi? Sizlardami aka? Ko'raveringlarmi? Nechinchi yil ekan? 20. 20 qancha yurdi? A? 200 mingcha. Xo'p, 20 o'rtoqlik 200 ming atrofida yo'l yurgan ekan. Kraskasi? Kreloda bor xolos. Qolgan joyi toza. Petno rektivkalari ham yo'q. Xo'p, motor korobka. Yaxshi. Muslod ovoz yo'qmi? Yo'q. Gazlargacha o'rnatilgan. Xo'p, qani bitta orqalarini ko'rsatib qo'y. Nech pul deyapsizlar aka? 6,5 ming kelishtirib beramiz. 6,5 ming dollar kelishtirib beramiz. Mana o'rtoqlar salonlari. Qancha atrofda bitadi aka? Kelishtirib beraman, tushib beraman. 6 dan tushyapsizmi? Yo'q, tepadan. 6 dan tepadami? 6 bilan 6,5 orasida. Faqat naqd. Ha. Yo, variantga ham bormi? Bir 3000 4000 puli borga. Ko'rasiz, chi gapirishamiz. Kelishiladi? Barter ham yo'q. Telefon raqam. 94lik. 304 3950. 304 3950, ha? Bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar mana murojaat qilaverasizlar. Nechi bunisi? 22. Qancha yurgan bu? 20 o'rtoqlar 17 ming yo'llarga kraskasi 22. Toza. Kraskalari ham toza ekan o'rtoqlar, mana buni ham ko'ringlarchi. Xo'p, menimcha bu ham tayyor ekan mana. Tozasidan so'raganlarga archa balonlargacha qo'yib qo'yishibdi. Xo'p, lelo'ning ko'rik chexol. Mana yurganlarni ham ko'rishinglar mumkin. Hozirdan chutkina qarang. Xo'p. Shunga yo'q.
Aka buni supuli qancha? 8000 kam bor, kelishtirib beraman. 8000 dollar kami bor. Qancha atrofda bitadi bu? Buni mana shu 7.5 ga o'tib qolsa sotamiz. 7.5 ga bo'lmaydi bunaqqa? Yo'q. O'tsa beramiz, ha? Bo'ldi. Telefon raqamini qaytarib yuboring. Nechta telefon raqamingiz? 93 427. 0100. Bu ham faqat naqdmi? Yo variantga ham bormi? Shu atrofdagi bo'lsa, bir royga. Mana shu zona mana shu tomon bo'lsa, bo'laveradi. Namangan zona. 5000-6000 dollar bo'lsa. Bo'ldi. Kelishtirib beriladi, ha? Bo'ldi, gap yo'q. Akalar bozorlaringizni bersin, salomat bo'linglar. Yo'q, qani sizga. Mana o'rtoqlar ma'qul kelsa, mana aloqaga chiqaverasizlar, bu ham tayyor ekan. Xo'sh, do'stlar, ketdi biz navbatdagi. Aka, xohlamaysizmi? Sarta emas, xo'p. Tak, 15. Akalar sizlardan 15. Ko'rsa bo'laveradimi? Xo'p, o'rtoqlar, mana 2015, 118 000 yo'llangan kraskalar toza ekan. Xo'p. Ko'raylikchi. Ha. Salonlari bir qator ko'rishingiz mumkin. Bu taglarini mana chiroyli qilib ochib qo'yishibdi. Qo'liklari ham mana ichida sop qo'yilgan. Mana shu yerda ozgina fitnuchasi bor ekan mana. Ko'rayotgan bo'lsalar. Mana. Xo'p. Nech pul deyaptilar ekan buni? 6.5 dan tushib beramiz. 15, 6.5 dan tushib beriladi. Faqat naqdmi yo variantlarga ham bormi? Qancha narxi yo'lda qilib, qo'lga tayyor qilib bitta aytingchi. Kelishsin, ko'rishaversin. 6.5 mingdan tushib beramiz. 6dan-chi? Yo, 6dan ozmas tushib beramiz. Ozmas tushib beramiz, ha? 5.5 atrofida bitadimi? Yo, bitmaydi. 5.5 bilan 6 orasida bitadi, ha? Bo'ldi. O'rtoqlar, 5.5 bilan 6 orasida 2015 yurgani qancha edi? 118 000. Yo'l yurgan mana. Tayyor, lelolinglari bor, ha? Lelolar ichida turibdi do'stlar, mana gazlarigacha qo'yib qo'yilgan. Telefon raqami shami? Yozib qo'yibsizlar, ha? O'sha, o'sha. Mana shu nomerlarga do'stlar, mana murojaat qilaverasizlar mana. Mana. Gap yo'q. Bunisi ham sizlardan. Buni nechchi bu deyiladi? 2010 antikvar. 10. Nima san antikvar aka buni? 80 ming yurgan. 80 ming yo'l yurgan. Halol. Halol problem. Toza bu ham. Toza. O, gap yo'q, o'rtoqlar mana. Qolladi ichida ko'ram mana. Qani? Qolladi. Qollarini ham ko'ringlar. Qolladi ko'ram mana. Mana qollari, stoykalarimiz o'rtoqlar mana. Yomon so'ramadim. Ha, bu aka bu mashina. Bu benzin. Benzin, hali gaz qo'yilmagan. Turgan ekan-da bo'lmasa mashina. Ye, gap yo'q mana. Pastga bo'lganda hali yerga tushmagan. Ye, gap yo'q, mana. Nech pul bunisi? 6000 dan tushib beramiz. Qanchaga? Kelishsin, baho qilib 5-5.5 bo'ladimi? Kelishamiz o'sha. Kelishamiz. Variantga ham bormi? Yo'q, faqat 1-2 ming, 3 ming puli borga. Yo'q, naq. Faqat naq. Bo'l, faqat naq puli borlar aloqa chiqasizlar. Nomerlarigacha ko'rib olamiz. Mana. Bahoniki ekanda, ha? Bahoniki. O, bo'ldi. Demak, foydalanish. Foydalanish. Bo'ldi. Chiq, meni poza bevarlaveradi. Bo'ldi. Telefon raqam bering. 99 kodi bilan 307 34 13 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaverasizlar. Bo'ldi. Aka, bozoringiz salomat bo'linglar. Xohlasa telefon qilishadi aka. Ketdik. Tak. Bu safar mana bu tomonda ham Damaslarim, Damas bozorida nimagadir odam bugun kam. Shu Damaslarga odamlar to'yibdi shekin. Mana qaranglar. Tak, 15lar ko'rdik. Endi sen deyro. Ye ana. 21 toza. Xo'p. Qancha yurgan aka bu? Qancha yurdi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 34 ming? 21. Toza, o'rtoqlar, tayyormi mashina? Lerolin chexol, polik, chexol yo'q xolos. Chexol yo'q xolos. Xo'p, gazi bor-a? Motorlar menimcha hali ochilmagan. Ziver, ha? O. Petno rehtovkalari yo'q, ha? Mana o'rtoqlar 34 ming. Gap yo'q. Mana bitta chexol qo'yib olsanglar bo'ldi. Tonirovkalargacha qilib qo'yishibdi mana, tayyor. Shunga yo'q, ha? Xo'p, pollarni qaranglar. Gap yo'q. Zapaskamiz ham mana. Bitta zapravka qilamiz ekan gazimizni.
Xo'sh. Aka, nechi pul buni? 7.5 aka, kelish kami bor. 7.5 ming? Kami bor. Qancha atrofda qilib beramiz aka, bir yo'lidagi beting bir duo qilib minishsin, obunachilar bir xursand bo'lib. Ana shu bolani kanaldan olib, mazza qilib minib yuribman deb. 7050 ga bermadim, jichi bo'lsin. 7050 dollarga bermadingiz. O'shani 7100 qilib beramiz. Berasizmi? Shunaqalarga bo'lsa bo'ladi. Beramiz a. Ana o'rtalar 7100 ga naq sanaganga 21-34000 yo'lurgan kraska toza. Zangi ham yo'qmi? Tindig'imda zang bo'lsa ham qaytib. Bo'ldi. Umuman zang yaqinlashmagan hali. Telefon raqamingiz 91lik 756 34 33 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaverasizlar. Zapaska hamma yog'i bor. Bitta shu chexol taqib olsa bo'ldi ekanda. Xabar beraman. Ha, bo'ladi. Chexol bonusga ekan. Gap yo'q aka. Bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Faqat naqqa sotamiz a? Bo'ldi. Faqat naqd puli borlar, do'stlar aloqaga chiqasizlar. Gap yo'q aka, bozoringiz bo'lsin. Bonus kimdan? Sizdan emasmi bu? Ovozlarmi? Xo'sh. 19. Bu ham toza. 19 o'rtalar toza 45000 yo'l yurgan. Buni sen ham ko'ringlarchi. Xo'sh, qani balonlar do'stlar. Holati. Yi mana salonlari, qo'llarini ham ko'rishlar mumkin. Yaxshi holatda turibdi. 19 toza. 45000 yurgan ekanmiz. Mana. Petno rehtovkalarga ko'zim tushgani yo'q, lekin menimcha yaxshi. Xo'p. Mana delolilar ichida turibdi. Buni puli qancha? 7000. Kami bor-a? Qancha qilib beramiz bu obunachilarga? Telefon qilishasiz, ordaroq beramiz. Qancha bir? 6.5 dan tushamizmi? Tepadami? 6.5 ga qo'shamizmi? Qancha? Ancha emasmi? Mo'jilga yaqinmi? Mo'jilga. 6.5 ga jicha qo'ysa berasizmi yoki ancha qo'shamizmi? Ancha qo'ysa beramiz. Bo'ldi, ana o'rtoqlar 6.5 ga jicha qo'ysa beramiz deyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Faqat naqdmi? Na. Pul ozroqlar nima qiladi endi? Bank iloji. Bank iloji bor. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 94-lik 581 02-93 raqamiga do'stlar murojaat qilaverasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xohlasa telefon qilasiz. Xo'sh, do'stlar, ketdik navbatdagi. Damaslarimizga o'tib boraveramiz. Tak. Arzoroqmi yo'qmi bir? Ha. 4000, 5000liklardan. Tak, nar qatorga o'tilibchi. Xo'sh. Damas bozor sus nimagadir, o'rtoqlar. Mana tomonda Nexus 2larimiz, do'stlar. Mana. E'lon. Sizlardanmi? Hormat aka, yaxshimisiz, sertifikat. 15 ga 16. Ha, 70-174000 yo'llagan kraska toza. Toza. Ha, mashina tayyor minishga. Gaz chexi yo'q ekanmi? Lelon polik bo'lganmi? Yo'qmi? Ha, yo'q ekan, do'stlar. Balonlarimiz. Mana. Bitta lelon chexi polik qolamiz ekan. Qolgan joylari mana yaxshi holatda. Petno rektovka ko'rmayapman. Kraska haqiqatan toza. Tak, menimcha petno rektovkaga ko'zim tushmadi. Xo'p, menimcha aka, motor korobkalari ochilmagan, ha? Yo'q. Zo'r motor korobka zatimiz. Ayb kamchiligi yo'q, ha? Yo'q. Minishga tayyor. Qancha deyapsiz aka buni? Yaqinroq aytaveraylik. Ha, yaqinroq qilib aytaman. 1300. Kami bor. Chepsi. Ha. 6 dan tushib berasizmi? Telefon qilishaversin, gaplashamiz. Kelishamiz, ha? Bo'ldi. Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q. Variantga bormi? Yo'q. Pul uzoqlarga yo'qmi? Yo'q. Faqat na, ha? Variant bankchi. Bankmi? Tashqaridagi ijara zamondaman demay. Naq bo'laversin. Naq bo'laversin, ha? Bo'ldi. O'rtalar faqat naq puli bo'lsa aloqa chiqasa, 6300 chipchak hamma bor deyapti. Telefon raqamingiz 94lik 513 4800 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
Qilaverasizlar 2015-16 174,000 yurgan kraska toza. Xohlagan ustangizni olib kelib, tekshirtirib, minib ko'rib, yoqsa kim pulni berishaveradi aka. Bo'ldi. Aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Xo'sh, do'stlar. 1.5 ming dollar bozor qancha sus. Endi sekin darvozani tagiga chiqamiz. Men bugungi bozorda sotilgan mashinalarimizni video qilamiz. Videoni o'rtoqlar birinchi bo'lib Telegram kanalimizga joylaymiz. Telegram kanalimiz Oybek Uz pastki chiziqcha avto e'lon sizlar Telegram kanalimiz kiradi. Shunga o'tib olib qo'ysangiz, mana bugungi kunda sotilayotgan mashinalar narxi qanday bo'lyapti, bemalol ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Instagram, TikTok kanallarimizga ham o'tib obuna qo'yishingiz mumkin. Ushbu bozorda sotilgan mashinalar qaychi boshladi, ketdik.